assalomu alaykum aziz do'stlar sizlar bilan navbatdagi video obzorda yana diydor ko'rishib turganimdan juda ham xursandman deb qolaman va sizlarga ya'ni yaxshiroq xush xushxabarim bor biz ishongan va biz o'zimiz tanlov qabul qilgan juda ham ko'p loyihalarimiz hozirda to'lovda, to'lovda va yana ushbu loyihalar soniga bitta loyiha qo'shildi va shu jumladan bir ajoyib statusni aytib ketmoqchi edimki pulni misol uchun pulni mol dunyoni harakat qilgan odam topadi tushkunlikka tushib to'xtab qolgan emas shunday ekan barchangizdan kuchli harakat tilab qolaman va shuni ishonch bilan aytamanki kanalimiz to'laqonli ish faoliyatga o'tdi endi videoroliklar soni borgan sari ko'payadi iloji boricha sizga yangidan yangi va yaxshiroq proyektlarni tavsiya qilib boraveramiz albatta ish faoliyatingizni boshlang yaxshi daromadlarga erishing sizlarga tavsiya qilayotgan saytlarimizni esa yuz foiz to'lab berishini imkon qadar qo'ldan kelgancha ishonch bilan ta'minlab beramiz ya'ni ishonchli proyektlarni chiqarib bormoqdamiz sizlarga yana navbatda takroriy ravishda tavsiya etmoqchi bo'lgan saytim hozirda yuz foiz to'lov jarayonida va turli xil kommentariyalarga ham izoh berib o'tib ketmoqchiman ushbu saytni videorolik tayyorlagandan so'ng esa turli xil ichi qora odamlar turli kommentariyalarni yozdi ya'ni ushbu sayt to'lamayapti ishlamanglar hech qachon kommentariyalarni o'chirmaganman xoh yomon bo'lsin xoh yaxshi bo'lsin lekin odamlarni teskari agitatsiya qiladigan ya'ni to'lamaydi degan gap yolg'on manba bo'lib chiqqanligi uchun o'chirib chiqdim buni albatta ayb e, qomaysizlar demak aziz do'stlar sizlarga ishonch bilan tavsiya etgan saytim sharitaday saytidan pul chiqarish jarayonidamiz va pulni chiqarib ham bo'ldik buni endi o'zimni ham ishonchimni parchalagani bir obunachimiz bilan ancha tortishdik yo'q to'lamaydi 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 degan narsani takror ravishda aytgandan so'ng o'zim videorolik siz chiqarib ko'rdim va agar to'lamaganda videorolikni o'chirish niyatim bor edi bu saytni oldin ham tavsiya qilganman saytni ishlash juda ham oson registratsiyadan o'tasiz va mana bu yerda bonus tugmasini bosib bonus tugmasini bosib bonus olasiz men endi bu yerda bonusni olib bo'lganman mana ko'rib turganingizdek e'tibor bering har soatda ellik bir daqiqa to'qqiz daqiqa oldin bonus olganman ya'ni ellik bir daqiqadan keyin bonus olishim mumkin bonus o'ttiz kopeyk eng kam bergani menga eng patalogi bir rubl yigirma kopek berdi o'rtada bir marta yetmish sakson shunaqa aralash bonus beraveradi saytni ishlash juda ham oson bemalol ishlab yaxshi daromad olsangiz bo'ladi ya'ni takror ravishda bonuslarni olib borasiz albatta ushbu sayt haqida do'stlaringizga ham xabar bering ya'ni парtnyorski programmadan ham foydalansangiz bo'ladi endi so'z isboti bilan saytdan qanday pul chiqardik mana ko'rib turganingizdek saytdan o'n uch rublu qirq kapek pul chiqargandik bizga o'n uch rul yigirma yetti kapek pul kelib tushdi bu pulni katta kichikligida emas eng muhimi sayt yuz foiz to'layapti yig'ib chiqarmoqchi bo'ldim ellik oltmish rubl qilib chiqarmoqchi bo'ldim zero odamlar ko'ziga ko'rsatgan vaqtim oh sayt to'layapti degan katta summa chiqardi degan o'ylar bo'lsin dedim lekin bu odamni o'ziga bog'liq sizlarga qancha psixologik e, ko'mak berishga harakat qilsam ham agar o'zingizda bo'lgan ishonch bo'lmasa saytlarda ishlaolmaysiz nafaqat bitta bu sayt qolgan saytlarni ham kuni kelib e, erta indin videorolik qilib tayyorlab boraveramiz albatta ko'ring va ish faoliyatingizni boshlang chunki har narsani o'zini vaqti bo'ladi har narsani o'zini davri bo'ladi hozirgi kunda ayni damda o'zbekistonimizga ham internet davrlari birma bir kirib kelmoqda optik optikol o'tyapti internet tezligi yaxshilanyapti vaqtingizni behuda bekor bekoraki videoroliklarni ko'rgandan yok ko'ra yoki bekor aka narsaga sarflagandan ko'ra hech bo'lmasam o'zingizga tanlovli ya'ni nurli kelajak ta'minlash imkoniyatiga ega bo'lyapsiz aziz do'stlar videoroligimiz mavzusi aynan shary tuday sayti edi ya'ni aynan to'layotganligi haqida video rolik qildim saytda ishlashni tavsiya qilaman sayt ssilkasi video ostida bo'ladi va eng muhimi takror ravishda aytayotgan gapim sayt yuz foiz to'layapti o'z ish faoliyatingizni boshlang va yaxshi daromadlarga erishing galdagi video ko'rishguncha xayr deb qolaman bizdan uzoqlashmanglar barcha sara videolar bizning kanalda chiqishiga ham va'da beraman video yoqqan bo'lsa albatta like bosing kommentariyada o'z fikringizni qoldiring